Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum aka, charchayapsizmi? Manman aka, ishodan. Challenge boshlagan ekansiz, biz qabul qilgan keldi. Ha, bo'ldi, gap yo'q aka. Mana taxtagacha aka. Mana pichoq. Sabzi sizlarga tayyor qilib qo'yganim bor. Sekundnometrga qo'yamiz. Tayyormisiz aka? Tayyor. Давай. Nechidan beri to'laysiz aka? Shuni 1,5 kilo o'qqanda aka. Опыт bor ekan, ha? Challenge'da bir qatnashdi debsiz-da, ha? Ha, aka shunaqa. Shu yerda urib qo'yasizmi deyman, ha? Bilmadim aka endi. Tavakkal. Baribir hayajon bo'ladi odamda. Ha, aka hayajon bo'ladi. Negativchilik nima deysiz? Bir kelib ko'rsinmi, ha? Aka kelib ko'rsa, negativ gapirgandan ko'ra, Kelib to'rab ko'rsin, ha? ha, to'g'ri ko'rsa, qanaqa bilsa, keyin negativ gapiradi, unga o'zini ishontirib olamiz. Vaqtingiz kam qoldi lekin. To'xtat, mana shuni to'g'ri to'xtatavering aka, bo'ldi. Bo'ldi, stop. Aka, tortamiz. Necha kilo deb o'ylaysiz? Necha kilo to'g'ri deb o'ylaysiz? 1 kilo osh to'g'rani deb o'ylayman aka endi. Bir kilo 250 aka. Nima bo'ldi? Kelib ko'rsinmi negativlarmi, to'g'ri ko'rsinmi? Bitta kelib to'g'ri ko'rsa, Aka, charchamang, omad. Sog' bo'ling. Omad.